Assalomu alaykum, hurmatli o'quvchilar. Sizlar bilan Els kitobidagi navbatdagi matn bilan tanishamiz. Dastlab matndagi eng kerakli so'zlarni aytib o'taman. Name, ism, slave, qul, struck fear into the hearts. Bu so'z ibora hisoblanadi, ya'ni yuraklarga qo'rquv solmoq. People, odamlar, serve, xizmat qilmoq, remind, eslatmoq. Danger, xavf xatar, constantly, doimiy, menace, tahdid qilmoq, existence, mavjudlik, state, davlat, danger, xavf xatar, uprising, qo'zg'alon, enormous, ulkan, slave, qul, population, aholi, destroy, vayron qilmoq, nation, millat, scholar, olim, calculate, hisoblamoq, ancient, qadimi, outnumber, son jihatdan ko'p bo'lmoq, free, ozod, citizen, fuqaro, resent, jahl qilmoq, qahr qilmoq, brutal, vahshiy, treatment, munosabat, receive, qabul qilmoq, household, uy xo'jaligi, plantation, laborer, plantatsiya ishchisi, ya'ni dalada ishlovchi, succeed, muvaffaqiyat qozonmoq, unite, birlashmoq, capable, qodir, qobiliyatli, army, armiya, withstood, withstand so'zini o'tgan zamoni, ya'ni turmoq, qarshilik qila olmoq. History, tarix, formidable, kuchli, qudratli. Head, boshchilik qilmoq, escape, qochmoq, school, maktab, fled, qochmoq, collect, to'plamoq, runaway, qochoq yoki qochgan, like, o'xshab, singari, kabi, terrorize, qo'rqitmoq, defeat, yengmoq, against, qarshi, insurrection, qo'zg'alon, finally, va nihoyat, crush, bostirmoq, to'xtatmoq, commander, inglizlarda komandir yoki rahbar, slayin, slay so'zini o'tgan zamoni, bu so'z bu yerda uchinchi shakli nobud qilmoq, halok qilmoq ma'nosini bildiradi. Matnni tarjima qilishni boshlaymiz. Demak, bu qadimda qulchilikka qarshilik qilgan Spartak haqidagi matn ekan. For many years, the name of the Thracian slave Spartacus struck fear into the hearts of the Roman people. Ko'p yillar mobaynida Frakiyalik qul Spartakning nomi Roman odamlarining yuraklariga qo'rquv solgan. It served to remind them of the danger that constantly menaced the continued existence of their state, the danger of an uprising of the enormous slave population, which might destroy the Roman nation. U xizmat qilgan, ya'ni Spartakning nomi xizmat qilgan, eslatishga, nimani eslatishga? Romanlarni davlatini mavjudligiga doimiy xavf solgan, doimiy qo'rqitgan, doimiy tahdid qilgan qo'rquvni eslatgan va Roman millatini butunlay vayron qilishi mumkin bo'lgan ulkan qul aholini qo'zg'alonini xavfini ham eslatgan ekan. Demak, ikkita xavfni eslatgan. Birinchi xavf Roman millatini vayron qilishi mumkin bo'lgan ulkan qul aholini qo'zg'alonini eslatgan. Bundan tashqari, ularni davlatiga doimiy ravishda tahdid solgan qo'rquvni ham eslatgan ekan. Scholars have calculated that in ancient Italy the slaves outnumbered the free citizens 3 to 1. Olimlar hisoblab chiqishicha, qadimgi Italiyada qullar ko'proq bo'lgan. Kimlardan ko'proq bo'lgan? Ozod fuqarolardan, ya'ni 3 ga 1 deyapti. Bu degani 3 ta qul bo'ladigan bo'lsa, bitta ozod fuqaro bo'lgan, ya'ni 3 baravar ko'proq bo'lgan degan ma'noda aytilyapti.
If these slaves who resented the brutal treatment they received as household and plantation laborers had succeeded in uniting under capable leadership, no armies could have withstood them. O'zlari qabul qilgan, ya'ni uydagi ishchi sifatida, plantatsiyadagi ishchi sifatida o'zlari qabul qilgan munosabatga, vahshiy munosabatga qahr qilgan bu qullar agarda bitta qobiliyatli lider tomonidan, ya'ni qobiliyatli bitta leadership ostida birlashganda, birlashishga muvaffaq bo'lganda birorta ham armiya ularga qarshilik qilolmagan bo'lar edi. Demak, ozod aholidan ko'ra, ozod fuqarodan ko'ra qullar judayam ko'p bo'lgan. Agar ular bitta boshqaruv, ya'ni bitta qobiliyatli boshqaruv ostida, bitta yaxshi lider ostida birlasha olishganda, birorta ham armiya ularga qarshilik qila olmagan bo'lar ekan. There were many slave uprisings in the history of Rome, but the most formidable was that headed by Spartacus in 73 BC. BC so'zi before Christ ma'nosini bildiradi, ya'ni miloddan avvalgi ma'nosini bildiradi. Rim tarixida juda ham ko'plab qullar qo'zg'aloni bo'lgan, lekin ularning ichida eng kuchlisi miloddan avvalgi 73-yilda Spartak boshchilik qilgan qo'zg'alon bo'lgan. After escaping from the school of gladiators at Capua, he fled to Mount Vesuvius, where he collected an army of runaway slaves like himself. Capua'dagi gladiatorlar maktabidan qochgandan keyin u Vesuviy tog'iga borib qochadi. Aynan mana shu joyda xuddi o'ziga o'xshagan qochoq qullarni armiyasini to'playdi. For 2 years he terrorized Italy, defeating army after army sent against him from Rome. 2 yil davomida u Italiyani terror qiladi, ya'ni qo'rqitib turadi va unga qarshi birin-ketin jo'natilgan armiyalarni ham mag'lub qiladi. The insurrection was finally crushed by the Roman commander Marcus Licinius Crassus. Bu qo'zg'alon va nihoyat Rimdagi rahbarlardan biri bo'lgan Mark Crass tomonidan bostiriladi. Spartacus and 6,000 of his followers were slain. Spartak va uning 6000 ta followerlari, ya'ni unga ergashgan insonlar halok qilinadi. Spartacus name made the Romans afraid because Spartakning nomi romanlarni qo'rqishga majbur qilgan, chunki agressiv va dangerous deyilyapti. Uni xarakteri haqida ma'lumot berilmadi. Uni boshqa qullariga munosabati vahshiy edi deyilyapti, lekin boshqa qullarga qanday munosabatda bo'lganligi ham aytilmadi. Boshqa millatlardan qo'llab-quvvatlab turilgan boshqa millatlar tomonidan bu narsa ham aytilmadi. He was a symbol of the danger of a slave rebellion. Qul qo'zg'alonini qo'rquvini ramzi bo'lgan deyilyapti. Bu to'g'ri javob bo'ladi, chunki aytildi. Roman millatini yo'q qilishi mumkin bo'lgan juda ham ulkan qul aholisini qo'zg'alonini xavfini eslatib turgan, davlatini mavjudligiga doimiy tahdid solgan xavf-xatarni eslatgan deyilyapti. Demak, bu qullar qo'zg'alonini ramzi bo'lgan va xuddi shu narsani eslatishga xizmat qilgan. Odatda ramz biron bir narsani eslatishga xizmat qiladi. Demak, D javob to'g'ri javob bo'ladi. Roman armiyasini bir qancha ofitserlar tomonidan qo'llab-quvvatlanganligi aytilmadi. Demak, to'g'ri javob D javob bo'ladi. According to scholars in ancient Italy, qul aholi Rim fuqarolari bilan deyarli bir xil bo'lgan deyilyapti. Yo'q, qullar soni ko'proq bo'lgan, ularning soni teng bo'lmagan.
Har bitta oilada kamida 3ta qul bo'lgan deyilyapti. Bunday ma'lumot umuman aytilmadi. Ya'ni bitta oilada aynan nechta qul bor bo'lgan, bittami, ikkitami yoki kamida 3tami, bu narsa aytilmadi. There were more slaves than free citizens. Ozod aholidan ko'ra ko'proq qullar bo'lgan deyilyapti. Bu to'ppa to'g'ri. 3 baravar ko'proq bo'lgan. Chunki mana bu yerda slaves outnumbered the free citizens, ya'ni ozod fuqarolardan ko'ra ko'proq qullar bo'lgan deyilyapti. Shuning uchun ikkinchi savolga to'g'ri javob C javob bo'ladi. Qullarni ta'lim olganligi haqida ma'lumot berilmadi. Ba'zida o'zini master, ya'ni egalariga qarshilik qilganligi, overthrew, ya'ni yengganligi aytilmadi. Demak, to'g'ri javob C javob bo'ladi. The author believes that a unity of slaves headed by a capable leader, yozuvchi ishonadiki, bitta qobiliyatli lider boshchilik qilgan qullarni birlashmasi played a major role in battles against Roman forces. Urushlar haqida ma'lumot berilmadi. To'g'ri, qo'zg'olon haqida ma'lumot berildi, lekin Roman kuchlariga qarshi urushlar haqida ma'lumot berilmadi. Would have been strong enough to beat any army. Har qanday armiyani yengish uchun yetarlicha kuchli bo'lgan bo'lardi, deyilyapti. Bu to'g'ri javob bo'ladi. Chunki mana bu yerda aytilyapti, agarda mana shu qullar bitta qobiliyatli boshqaruv, bitta capable leadership ostida birlasha olganda edi, har qanday birorta ham armiya ularga qarshilik qila olmagan bo'lar edi. Demak, agar ularni birorta qobiliyatli lider birlashtira olganda, har qanday armiyani yengishga yetarli darajada kuchli bo'lgan bo'lar edi. Demak, B javob to'g'ri javob bo'ladi. Spartakka qobiliyatli lider yordam berganligi haqida umuman ma'lumot yo'q. Bundan tashqari, Mount Vesuvida urush bo'lganligi haqida ham ma'lumot berilmadi. Plantatsiyalarda production increase bo'lganligi, ya'ni ishlab chiqarishni o'sganligi haqida ham ma'lumot yo'q. Would still find it extremely hard to resist experienced Roman soldiers. Romanlarda juda ham tajribali bo'lgan askarlar haqida ham ma'lumot berilgan yo'q. Demak, to'g'ri javob B javob bo'ladi. Shuning bilan bugungi darsimiz tugadi. Xayr, sog' bo'ling.